Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Urganch shahrimizda 200 metr kvadrat joy o'rnimiz sotiladi. Bahosi 240 million so'm. Mo'ljal 9 marshrut oxirgi bekati. Hurmatli obunachilar, bu joy o'rnimiz oldi tomoni 10 metr, uzunligi 20 metr. Jami 200 metr kvadrat joy o'rni bu. Hujjatlarni aytib o'tsam 100% tayyor. Mestalari yaxshi, katta ko'chada joylashgan. Mening to'g'rimizda 16-bog'cha. Hurmatli obunachilar, Ruslan kanalida bu telefon nomerlarimiz ekranlarda yozilgan: 90 558 60 60, 93 740 60 00. Bemalol telefon qilaveringlar. E'tiboringiz uchun rahmat. Sog' omon bo'linglar.